Prince aka, assalomu alaykum. Ha, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Pichillama deydi. Pichillash kerak bunaqa gaplarni, hammasini aytib bo'lmaydi. Oyim kelsa, kakatman. Nima haqida gaplashyapsiz? Oyimga og'rimadi, ko'zim вообще zo'r chiqdi deb bitta qarasam, rasmga ikki xil. Voy ko'tanak, men shuncha og'ritib yotgan vaqtim 2 soat tikkan, bilasizmi? 2 soat прям. Mani o'zi tiktirish niyatim yo'q edi ko'zimni. Man shu operatsiya qildirish niyatim yo'q edi. Shu jentrafarasan, jentrafarasan deyaverganlaridan keyin shunaqa qilishga majbur bo'ldim. Nima gap, Prince aka? Yolg'on gapirma. Qizmi bu, kiyikmi bu deydi. Erkakman. Trans. O'xshamaymanmi? Trans. Qizmi bu, kiyikmi bu deydi. Odamman, odam. Tavba qildim. Vafodor bo'lish kerak, конечно. Man vrachga oldiraman. Да, vrachga boring. Faqat iltimos. Yaxshi vrach. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Qanchaga oldi deydi. Transformer. Ne? No, no, no. 250 dollar. Lekin haqiqatdan jentra. Ko'rsating bormi? Shashanchangiz deydi. Yo'q, endi qo'ydiraman. Optimus Prime deydi. Sonya, stop. Iltimos, Hindiston bayrog'ini bu yoqqa tashlamanglar. Nima gap, balkon? Iltimos, o'zi bitta sizlar qoldinglar. Rostdan ikki xil bo'lib qolgan mana. Qaranglar mana. Ikki xil bo'lgan deganlar plyus qoldirsin. Qolganlar minus qoldirsin, xohlagan narsasini qoldirsin. Endi xohlagan narsalarni qoldirmanglar, nimadir jo'natinglar. Jonkasiz deydi. Ikki xil bo'pti de. Qaranglar, plyus minus. Eh, biling. Sizlarga hech hamma narsani aytib bo'lmas ekan. Og'zimni ochib qotib qolman-ku. Prince aka, nima gap? Xorazm og'a, nima gap? Да, да, как раз yo'qman, lekin ник boshqa qurib qolganmi? Boshqa ник qurib qolganmi? Nimanidir ko'rganingizda "Да, да, как раз" deb turganmisiz? Avvalgi turgani yaxshi deydi. Avvalgi ko'zim katta edi. Mana bu yog'i yo'q edi-da. Mana shu yo'q edi. Plyus, minus plyus barobar. Haliyam miyada dumkada ketyapti bularda. Mayli, uni buni qo'yinglar. Sizlar bilan gaplashib o'tirdim. Bu yog' boshimni qachon yuvaman? Lekin chiroyli qiz bo'lib borishim kerak. Jo'ssa bo'lib такой. Atirjon bo'l. Chiroyli kiyim, oppoq kiyinaymi, qop-qora kiyinaymi yo qip-qizil kiyinaymi? Qaysi birisi? Ha? Qaysi birisi? Zig'ir yo'q. Yashillik. Kiyinmang deydi. Xo'p. Kiyinmasdan chiqaman. Voy onasini o'zi moshina poshna urib ketsa kerak, kiyinmasdan chiqsa. Aniq moshina poshna urib ketadi. Чё-то mani yashashimni xohlamayapsizlar sizlar. Yarashadi jo'salar qora. Labiz o'zimiznikimi deydi. Yo'q, qo'shnimniki. Arendaga olib turdim. Qo'shnimni labini arendaga olib turdim. O'zi qora trenddagu deydi. Oq qora deydi. Hop, bo'ldi, zebra bo'lib kiyinib ketaman. Barg tusib olasiz. Barg bargam yo'qda hali, aka. Hali bahor endi keldi. Endi keldi. Avariyani ko'paytirmang. O'shada kiyimsiz. Billa, ko'tmisizlar ey. Anavi ro'za kunda хотя бы yaxshi yaxshi ma'ni qilib beringlar, maslahat beringlar ey. Bular kiyimsiz deb 2 kun bor hali ro'za chiqishiga. Bugun erta. Ozgina. Auzubillah. Onalar. Billa. Yo'q, jonim yo'q qo'lini. Lekin to'g'ri aytyapman. To'g'ri aytyapman. Ichidan qizil ko'ylakni oqidan kiying. Xo'p. Bugun oxirgi kunda uzun ko'ylak kiying. Xo'p. Ana, Prince aka bo'lar ekan-ku. Man bitta maslahat beraymi, so'ng bering. Bugun oxirgi kun. Bugun tugaydi. Bugun tugaydi, endi man chalaroq qilib qo'yganman, o'shanga aytdim. Mahal tutishim kerak. Yana. Я сижу с ладошки, ладно. Amalsa. Ey, Sonya. Да, подписка qo'shib qo'ying. Bo'ldi deydi. Bo'ldi, подписка. Bra, bro, вот. Подписка ni so'rab keladi, o'zlari подписка. Zangiotadan salom. Yangiyo'ldan salom. Bek aka, assalomu alaykum. Ertaga ro'za tutib bo'lmaydi-da, ertaga hayit. Ro'mol o'raganimni ko'rganmisizlar o'zi? Voy. Aylanib qoldi-ku bu. Ro'molni ko'rganmisizlar? Hozir tashlab ko'rsataman mana. Yasir, Yangiyo'l qayerdansiz? Yasir yo'q deydilar. Endi hozir bo'yanmaganman, to'g'ri. Hozir hech qanaqa шпаклёвка m yo'q basharamda, yuzimda, то есть. Так, o'zim o'ylayman, то что ro'mol yarashadi deb o'ylayman. Faqat бабник holatda ko'rgan edim. Kimni? Sevib qoldim sizni deydi. Rahmat. Я сижу с подушки, ла-ла-ла. Пика пика чу чу чу. Чу чу. Вот. Pul. Shunaqa yarashadi. Ro'mol yarashadi sizga-da, bilaman. Uni ko'pchilik aytgan. O'ldim. Buni hijob qilib o'rab ko'rish kerak. Buni. Yarasharmikan? Без effekt o'tirishi iloji bormi deydi. Yo'q. Basharam to'la угри. Вот. Lekin kampir shol bo'lib qolarkan mana. Kampir bo'lib qolarkanman. Qani, qo'lni duoga ochinglar. Hoji ona duo qilyapti. Kirgan odam jim bo'lib qolsa kerak emas mani ko'rib. Uh, ikki marta. You are good girl, beautiful and funny, believe me. Thank you so much. Qanaqangi yaxshi odamsiz. Yarashibdimi? Nechinchi? Voy, nima suzilishyapti? Hoji ona ayting. Iloyim deb boshlab qolaymi? Nimaga? Jinni bo'ladi deydi. Yo'q, endi hayron qolib, nima bu ro'mol o'rab deb. Bugun qiling, Ikromga efiringizga bo'lmasa sevib qolaman. Bitta skrinshot qilib личка mga tashlab yuboringlar. Ot qariganda nima? Вот. Qariganda nima bo'ladi? Yarasharkan. Да, yarashadi. Gredi duo qiling. Kredit haqida duo qila olmayman, Prince aka, lekin. Kreditda 8 million odam o'tiribdi, to'g'risida. Yo'q, подписка si tashlasanglar ham keladi. Gredi haqida duo qila olmayman lekin. Gredini mana bunaqa qilib duo qil. Iloyim, ilovanda Gredini chiqargan odamni deb boshlashim mumkin. Shunaqa qilib, shunaqa qilib.